Salom do'stlar, sizlar bilan har doimgidek Shayx Azek. Mana bitta obunachimizni akkauntini обзор qilib beraman. Mana shu menga obuna bo'ling deb yozib, nikini yozib qoldiribdi. Do'stlar, bundan keyin faqat nikni yozmanglar. Bir xillarda bitta ikkitanikini yozib ko'rdim, niki chiqmadi. Bitta shu kishiniki chiqqani uchun yozdim. Lekin bir xillarga chiqmayapti. IDlarini yozib qoldiringlar mana. Shu ularni o'zlaring ko'ringlar, tomosha qilinglar. O'zlaring baho beringlar. Men shartni qo'limdan kelgancha bajaryapman. Statistikasi mana shu. Yettita o'ldirishlar, KD assist shular. Mana bitta популярка ham taylab qo'ydim. Брат ga bitta друзья ham taylab qo'ydim. Shartni bajardim deb hisoblayveringlar o'zi. Agar sizlar ham bitta obuna va bitta layk bosib, aka mana shu yoki uka bitta IDing mana обзор qilib ber desanglar, обзор qilib beraman qo'ldan kelgancha.